Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, buzoq ishqibozlari. Mana sizlarga Xudo xolisi bugungi sanamiz 28-iyul, hafta kuniga bugun Xudo xolisi seshanba, o'rtoqlar. Sizlarga Xudo xolisi mana 7 bosh buzoqlarimizni olib kelib qo'ydik. 2,5 oylikdan boshlab 15 kunlikgacha. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, Xudo xolisa. YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, biz sizlarga shunaqa videolar chiqarishdan charchamaylik. Sizlar bo'lsa layk bosib, Xudo xolasa obuna bo'lib, yaxshi kommentariy yozsa charchamanglar. Xo'p, 7 bosh buzoqlarimiz, 3 bosh erkak, 2 boshi urg'och, 4 boshi urg'och, o'rtoqlar, o'zi adashib ketdim. Xo'p, mana bu oldida ikkitasi urg'ochi mana. Xudo xolasa 2 oy, 2,5 oylik. Bu sutdan chiqib qoldi, Xudo xolasa. A mana bu uchtasi, bu ikkitasi hali sut emdi. 97 kodi bilan 715 70 08 aloqaga chiqasizlar, Xudo xolasa. Telegramdan bitta bitta videolar bor, xohlasanglar tashlab beramiz. Aytib o'tilgan narxlar, доставка larni O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Yana qaytaramiz, доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Aytib o'tilgan narxlar доставка si ichida, доставка si uzoq yaqinligiga qarab xayri bor, o'rtoqlar. Mana, Xudo xolasa boshladik buzoqlarimizni tanishtirishni. Xo'p, bu ikki bosh, bu bilan uch bosh, mana ikkitasi qo'shsa besh bosh. Общий besh boshi, Xudo xolasa, sut emdi, o'rtoqlar, sut emdi. Mana bu chap tomonimizdagi urg'ochi, o'ng tomonimizdagi erkak. Mana, o'zinglar ko'rib turibsizlar, Xudo xolasa. Xo'p, ola qizilimiz. Bu ham erkak. Xo'p, yonidagi ola qizil yonidagi bu ham erkak. A mana ikkalovi bo'lsa 2,5 oylik, Xudo xolasa sutdan chiqib qoldi. Mana. Yuringlar, chu. Gel. Mana. Mana, o'rtoqlar. Sutdan chiqib qolishdi, Xudo xolasa. Tani joni sog', hech qanaqa muammo yo'q, o'rtoqlar. Ichib ketgan, tuda, suda unaqa narsalar yo'q. Hamma narsasi soppa sog'. Xudo xolasa olasizlar, bemalol boqasizlar, o'rtoqlar. Yana qaytaramiz, 97 kodi bilan 715 70 08. Mana shu ikkalovi buqacha. Mana. 47 94 bilan 47 96. Bu buqacha, o'rtoqlar, mana. Xo'p, 12,5 million so'm ola qizilimiz. Доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Bunimiz 12 million so'm, 47 96miz. Доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Xo'p. 47 92. Yana bitta buqachamiz mana. Baqvat buqachamiz, Xudo xolasa. Bunimiz 13 million so'm. Доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Xo'p, sutdan chiqqan. Почти, Xudo xolasa 2,5 oylik sutdan chiqmoqchi. Sigir qilaman deydigan akalarimizga mana. Mana. Bunimizni 14 million so'm qilib beramiz, доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. 14 million so'm, доставка sini O'zbekiston bo'ylab. Xo'p, sutdan chiqayotgani yana bitta sherigi bor mana. Chipori bor. Bunimiz ham shunaqa, o'rtoqlar. 14 million so'm, доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz, Xudo xolasa. 47 85, 47 88. Bular urg'ochilar. Chiq, chiqinglar bu yoqqa. Chiq. Ha, yuringlar qani. Mana, mana, o'rtoqlar. Mana, Xudo xolasa. Bunimiz ham 12,5 million so'mdan. Доставка larni O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Mana. Hammasi, Xudo xolasa, bir xil. Hech qanaqa muammo yo'q. Tani joni sog', Xudo xolasa, o'rtoqlar, mana. Mana. 97 kodi bilan 715 70 08. Yana qaytaramiz. 97 kodi bilan 715 70 08. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa qo'ng'iroqcha tugmachalarini bosib, bir dona layk bosib qo'yasiz. Shunaqa videolar sizlarga birinchidan, Xudo xolasa, yetib boradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa keyingi videoda ko'rishguncha.